Tezkor xabar. Turkiyadan, joyidan jonli kadrlar. Turkiyaning Izmir shahrida 6.6 balga teng bo'lgan zilzila sodir bo'ldi. Ko'p qavatli uylar ham vayron bo'lgan. Uylar ostidan odamlarni izlashyapti. Turkiyadagi vatandoshlarimiz sog' omon bo'lishsin. Zilzila ortidan Izmir shahri hududida suv toshqinlari boshlandi. Хабиб Нурмагомедов Франция ҳукуматидаги вазиятга Инстаграмида шундай пост жойлаштирди. Қодир Худо уларни бу ҳаётда ҳам, кейинги ҳаётда ҳам хор қилсин. Аллоҳ жазосини берсин ва буни кўрасиз. Биз мусулмонмиз, биз Пайғамбаримиз Муҳаммад соллаллоҳу алайҳи ва салламни онамиздан, отамиздан, фарзандимиздан, хотинимиздан ва қалбимизга яқин барча бошқа одамлардан кўра кўпроқ яхши кўрамиз. Лукашенко мамлакатдан qochib ketish haqidagi tarqalgan gaplarga munosabat bildirdi. Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko muxolifat bosimi va 9-avgust kuni bo'lib o'tgan prezidentlik saylovlari natijalariga qarshi namoyishlar atrofidagi voqealar tufayli mamlakatdan qochib ketmoqchi emas. Bu haqda u 30-oktyabr kuni ichki ishlar vazirligi xodimlari bilan uchrashuvda gapirib o'tdi. Kim meni qochib ketishim haqida gapirayotgan bo'lsa, yaxshilab eshitib qo'ysin. Qachondir nimadir bo'lgandir, ammo hozir emas. Ammo yonimda shunday generallar turibdiki, ular bunday vaziyatda sochimning bir tolasi ham titramaganini ko'rishgan. 90-yillarda ko'chalarimizda avtomobillarni yoqishdi. To's-to'polon bo'ldi. Biz bularning barchasidan omon qoldik va keyin ham shunday bo'lajak dedi davlat rahbari. Uning bu so'zlarini Belta agentligi keltirib o'tdi. Avvalroq Minskda boshlangan namoyishlar fonida Belarus Respublikasi ichki ishlar vaziri lavozimida 2019-yilning iyun oyidan beri ishlab kelayotgan Yuriy Karayev iste'foga chiqarilgani va uning o'rniga ilgari Minsk ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i bo'lgan Ivan Kubrakovni tayinlangani haqida xabar qilingan edi. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 25-oktyabr kuni Svetlana Tixanovskaya boshchiligidagi muxolifatchilar tomonidan mamlakatning amaldagi rahbari Aleksandr Lukashenkoga qo'yilgan xalq ultimatumi muddati tugadi. Ultimatum shartlari bajarilmagani bois odamlar yana ko'chalarga chiqdi. Minskda o'tgan namoyishlarda 100 mingdan ortiq odam ishtirok etgan. UzAuto Motors sudda yutib chiqdi, antimonopoliya esa tovon puli to'laydi. 30-oktyabr kuni Toshkent shahar ma'muriy sudida UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyatining O'zbekiston Respublikasi monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi maxsus komissiyasining ishiga oid 2020 yil 19-avgustdagi qarorini haqiqiy emas deb topish to'g'risidagi shikoyat arizasini ko'rib chiqish bo'yicha o'tkazilayotgan sud jarayoni davom etdi. Ushbu ma'muriy ish sudya davlat raisligida ko'rib chiqildi. Bugungi jarayon ochiq sud majlisida davom ettirildi va dastlab monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi vakili Atamuradov sudga iltimosnoma bilan murojaat qilib, unda ishni ko'rishda jamiyat iste'molchilarini hamda mas'uliyat cheklangan jamiyatni mustaqil talab bilan arz qilmaydigan uchinchi shaxs sifatida jalb qilishni so'radi. Mazkur iltimosnoma taraflari o'rtasida muhokama qilingach, sudning ajrimiga asosan jamiyat iste'molchilari soni va shaxs aniq emasligi hamda shikoyat talabi ularning huquq va manfaatlariga bevosita ta'sir ko'rsatmasligi sababli iltimosnomani qanoatlantirish rad etildi. Shundan so'ng monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi vakili Atamuradov sudga ikkinchi iltimosnoma bilan murojaat qilib, unda UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati vakili Otaxonovaning tuhmat va haqoratdan iborat bo'lgan xatti-harakatlarga qonuniy baho berishni so'radi. Mazkur iltimosnoma yuzasidan taraflar fikri so'ralgach, sudning yakuniy hal qiluv qarori e'lon qilinganda tushuntirish berilishi ma'lum qilindi. Shundan so'ng taraflarning asosiy shikoyat arizasi yuzasidan fikrlari tinglanib, muzokara so'ziga kirishildi. Dastlab muzokara so'zida arizachi UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati vakillari Erdonayev, Shaymardonov o'z fikrlarini bildirdi. Shundan so'ng muzokarada so'zga javobgar monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi vakillari Ummatov, Davletov, Shadmanqulov va Atamuratovlar o'z fikr-mulohazalarini bildirdi. Ishda ishtirok etuvchi Toshkent shahar prokurori yordamchisi Vohidovning ish yuzasidan shikoyat arizasini qanoatlantirish haqida muzokara so'zi tinglandi. Shundan so'ng sud hal qiluv qarori qabul qilish uchun maslahatxonaga kirdi. Toshkent shahar ma'muriy sudining 2020 yil 30-oktyabrdagi hal qiluv qaroriga asosan arizachi UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyatining javobgar monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasiga nisbatan maxsus komissiyasining ishi bo'yicha 2020 yil 19-avgustdagi qarorini haqiqiy emas deb topish haqidagi shikoyat arizasi
qanoatlantirildi. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi maxsus komissiyasining ishi bo'yicha 2020-yilning 9-avgustdagi qarori haqiqiy emas deb topildi. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasidan arizachi avtomotor aksiyadorlik jamiyati foydasiga shikoyat keltirishda to'langan davlat boji 2,230,000 so'm va 20,000 so'm pochta xarajatlari undirilishi belgilandi. Shuningdek, monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tomonidan qonun hujjatlari talablari buzilganligi holati yuzasidan xususiy ajrim chiqarish yo'li bilan munosabat bildirildi. Sudda raislik qiluvchi ushbu hal qiluv qarori e'lon qilinganidan so'ng taraflarga nima sababdan sud ushbu xulosaga kelganligi va sudning hal qiluv qaroriga nisbatan shikoyat keltirish muddati va tartibi to'g'risida tushuntirish berdi. Hushyor bo'ling, firibgarlar odamlarning plastik kartasidan kuniga 35 milliongacha pulni yechib olyapti. 2020-yilning birinchi yarmida O'zbekistonda firibgarlik jinoyatlari soni 1 yil oldingiga qaraganda 2 barobarga ko'payib, 6 oyda 3881 tani tashkil etdi. Texnologiyalar rivojlangani sari firibgarlikning yangidan-yangi turlari paydo bo'lmoqda. Ushbu dolzarb mavzuda kuryerlik firmasi rahbari Azamat Abdullayev, Olexus sayti rahbari Doniyor Turg'unov bilan suhbatlashdi. Bir kunda 20-35 million so'm firibgarlik yo'li bilan o'g'irlanmoqda. Azamat Abdullayev rahbarlik qilayotgan kuryerlik firmasi 3 yildan buyon O'zbekiston hududiga yetkazib berish xizmatlarini ko'rsatib keladi. Xizmat internetda o'z saytiga ega. Uning aytishicha, bir necha kun oldin firibgarlar tuzog'iga tushgan ko'plab fuqarolar firmaga murojaat qila boshlagan. Aytaylik, siz saytdan tovaringizni sotyapsiz, firibgar esa sizga aloqaga chiqib, kartangizdan bor pulni yechib olyapti. Aslida sizga pul o'tkazishi kerak. Masalan, siz telefon sotyapsiz. Firibgar sizga aloqaga chiqadi. Eng qizig'i, ular faqat Telegramdan aloqaga chiqishadi. Telegram orqali aloqaga chiqilganida firibgarlar telefon raqamini ko'rishning iloji bo'lmaydi. Ular sizning tovaringiz haqida hamma ma'lumotlarni so'raydi. Siz tabiiyki ularga tovaringiz haqida ma'lumot berasiz. Keyingi harakat pul oldi-berdi masalasi bo'yicha bo'ladi. Ular men Toshkentlik emasman, tovarni yetkazib berish iloji bormi deb so'raydi. Sotuvchi agar yetkazib berish pullarini to'lab berishsa farqi yo'q. Yana yetkazib berishini aytadi. Firibgar yetkazib berish xizmatiga murojaat berib qo'yishini, sotuvchidan kelib olib ketishini aytib qo'yadi. Shundan so'ng sotuvchida pulni kim beradi degan savol paydo bo'ladi. Firibgarlar pulni yetkazib beruvchi firma berishini faqat ulardan avtorizatsiyadan o'tish kerakligini aytadi. Ya'ni men seni tanimayman. Pulni berib yuborsam, sen aldashing mumkin. Shuning uchun yetkazib beruvchi firma o'rtada kafil bo'lib beradi deyishadi. Firibgarlar yetkazib beruvchi firmaga murojaat qilganini aytadi. Firmamizning saytiga o'xshatib yasalgan soxta nusxasini berishadi. Lekin u yerda ma'lumotlar o'zgartirilgan holatda berilgan. Asosiysi havolalar bizning saytga ketadi, ammo o'rtadagi ma'lumot o'zgartirilgan. Aynan shu joydan hammasi boshlanadi. Tovarning nomi, ma'lumotlari va firibgar o'tkazgan mablag'lar haqida ma'lumotlar beriladi. Ma'lumotlarga asosan yana boshqa havolaga kirish kerakligi aytiladi. Tovar yuboruvchi shu havola orqali kiradi. Ko'rib turibdiki, hamma ma'lumotlar to'g'ri. Pulni qabul qilish degan joyini bosadi. Shundan so'ng yangi sahifaga o'tiladi. Yangi sahifaga o'tilayotganda fuqarolar bu bizning firmamiz emasligiga ahamiyat berishmayapti. Masalan, bizning saytimiz Fargo uz bo'lsa, u sal boshqacharoq qilib o'zgartirilgan bo'ladi. Fargo onlayn domeniga yo'naltirib yuboriladi. Sotuvchi ushbu sahifaga kirganidan so'ng uning karta ma'lumotlari raqami berilgan vaqti va balansi so'raladi. Firibgarlar sotuvchiga Fargo kompaniyasidan avtorizatsiyadan o'tish, pul mablag'ini sotuvchiga yetib borishi uchun kartadagi bor mablag'ini ko'rsatish kerakligini aytadi. Hushyor sotuvchilar bizga qo'ng'iroq qilishmoqda. Hushyor bo'lmagani esa kartadagi bor pulni ko'rsatib, "Получит" dengi tugmasini bosadi va kartadan pullari yechib olinadi. Agar kartadagi pul kam yoki yo'q bo'lsa, ular boshqa yo'lga o'tadi. Firibgarlar sayt nomini tez-tez o'zgartirishadi, chunki bitta saytni ushlab turish qiziq emas. Shuningdek, odamlar bilib qolmasligi uchun ham o'zgartirib turishadi. Firibgarlar shu yo'llar orqali fuqarolarning kuniga 20 milliondan 35 milliongacha pullarini yechib olishmoqda. Bu firibgarlik kompaniyalari Rossiya va Ukrainada turib ishlayotgani taxmin qilinyapti, deydi Azamat Abdullayev.